Yoshligida hamma mana shunday tarzda yorib bosinglar. Hamma mana shuni o'yib yeyardi. O'yib yeyishni baribir gashti boshqacha. Ayniqsa paykaldan ertalab olib chiqib mana shuni yesangiz вообще maza bo'ladi. Mana shu videomizni ko'rib yoshligini eslaganlar bittalar layk bosib, komment yozib ketasizlar. Bu videomiz torus haqida bo'lmaydi. Albatta mana shunday котёл lar haqida bo'ladi. Bu yerda котёл larimiz 150 kvadratdan boshlanib 1000, 1500 kvadratgacha ekonom aqlli котёл larimiz bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, 31-iyulgacha LSgacha aksiyaga tushirish qo'yibdi. 1000 dollar sotilgan котёл imiz hozirgi kunda 800 dollar. Доставка si vodiy bo'ylab bepul bo'ladi. Mana buni qaynashini, mana buni yonishini qaranglar, akalar, eng zo'rlardan bo'ladi, baquvvatlardan bo'ladi. 200 kvadratligi 1200 dollar sotilgan, hozirgi kunda 1000 dollar. 300 kvadratligi 1200 dollar 31-iyulgacha aksiyada. Доставка si vodiy bo'ylab bepul, 12 ta viloyatga kelishilgan holatda котёл larimizga 1 yil garantiyalari bor. Undan tashqari Yildorzdan chiqdim desalaring, mana shunday stabilizatorlari bonusga qo'shib beriladi. Pastdagi raqamlar qoldiryapmiz, bemalol chiqaverasizlar.